ishlash uchun qanday biznes ochish kerak? Qanday biznes bilan shug'ullanish? Qaysi biznes bilan boshlash? Biznes g'oyalar yoki qanday biznes turi bilan shug'ullanish? Bu videoda qaysi biznes turini boshlash haqida batafsil ma'lumot beraman. Hozir esa like qo'ying va biz boshladik. Birinchi qoida, o'zingizga yoqqan ish bilan shug'ullaning. Insonlar tillalar bilan to'la qandaydir joy bor deb o'ylashadi. Yoki chuqurlik pullar bilan to'la. Mendan qanday biznes bilan shug'ullansa bo'ladi deb so'rab qolishsa, o'ylab o'tirmay xalatlar bilan deb javob beraman. Xalat sotish bilan shug'ullandiman. Nimagaki bu birinchi kelgan ideya. Bilol, men nima bilan shug'ullanay deb savol berish bu juda ahmoqlik. To'g'ri, biznes ideya qidirish bu sizni mana shu biznesni uddalashingiz degani. Eng asosiysi bu sohaga yurakdan yondashishingizdir. O'z o'tmishingizni xayoldan o'tkazing. Qanday tajribalar to'plagansiz? Nimalar bilan shug'ullangansiz? Hissiyotlaringiz haqida o'ylang. Nimalar sizga yoqadi? Nimalar bilan shug'ullanishni xush ko'rasiz? Nimalar siz uchun qiziqarli? Hamma uchun bir xil to'g'ri mavzu, g'oya yo'q. To'g'rirog'i aniq bir shaxs uchun qiziqishlarni, imkoniyatlarni hisobga olgan holda o'ylagan g'oyalar bo'ladi. Shunday biznes topish kerakki, sizni qobiliyatingiz, tajribangiz o'zini yaxshi tomonlarini ko'rsata olsin. Ikkinchi qoida, birinchi foyda tezkor va oson. Agarda siz har safar qiynalsangiz, biznesingiz unchalik ham yurishmasa, qiynasa, bu sizni o'zingiz xohlagan yo'ldan bormaganingiz sabablidir. Siz shunday yo'l topishingiz kerakki, birinchi foydaga, mablag'ga katta xarajatsiz, oson va juda tez erishishingiz lozim. Uchinchi qoida, tezkor va oson. Agarda siz har safar qiynalsangiz, biznesingiz unchalik ham yurishmasa, qiynasa, bu sizning o'zingiz xohlagan yo'ldan bormaganingiz sabablidir. Siz shunday yo'l topishingiz kerakki, birinchi foydaga, mablag'ga katta xarajatsiz, oson va juda tez erishishingiz lozim. Uchinchi qoida, pul haqida oltin qoida. Biznes g'oya tanlayotganda o'ylab ko'ring, qanchalik oson amalga oshirishingiz mumkin deb. Bu degani mijoz oldida juda ko'p bosh og'riqlarsiz, yugur-yugurlarsiz kelishuv degani. Agarda foyda olish qiyinroq bo'lsa, u kattaroq bo'lishi kerak. Agar kichik foyda bo'lsa, unda ko'p sonli yoki ulgurji bo'lishi kerak. Ya'ni optim. 4-chi qoida, ko'p raqobatchilar yaxshiroq. Siz birinchi g'oya haqida o'ylab qoldingiz. Masalan, chorvachilik biznesi. Yoki pitsalar, dronlar yordamida yetkazish. Yoki velosipedda Moskva bo'ylab yoki Toshkent bo'ylab. Nima bo'lsa ham. Uyda o'tiribsiz, tashqariga chiqqani irnasiz, qorningiz och. Nimadir yeyishingiz kerak va nimadir xarid qilishingiz kerak. Bizni dronlarimiz pitsalarni to'g'ri oynagingizgacha yetkazib berishadi yoki balkoningizga. Balkonga chiqasiz bo'ldi. dronpizza.uz saytiga kir va buyurtma qil. Nafaqat qushlar uchadi, balki dronlarda pitsalar ham. Bu ideyani internetdan qidiramiz va ko'ramizki, kimdir uni amalga oshirib bo'lgan. Attang, band amalga oshiribdi, kech qolibman. Bu narsaga urinish foydasi yo'q deymiz. Biz o'zi biznes g'oya degani nafaqat yangi narsa yaratish, balki bor biznes usullarini yanada qulayroq, yanada yaxshiroq qilib ishni boshlasa ham bo'laveradi. Narxida yoki tezligida, sifat darajasida bo'lsa ham. Shuning uchun ham biznes tanlashda mavjud bo'lgan raqobatdoshlari bor biznesni tanlaymiz. Qancha raqobatchilar ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. 5-chi qoida, mijoz foydadan arzonroq bo'lishi. Keyingi qoida iqtisodingizga mos kelishi haqida. Balki siz buni bilmassiz. Mijozni siz sotib olasiz. Siz reklamaga pul sarflaysiz. Shuning uchun har bir mijoz siz uchun ma'lum mablag' evaziga keladi. Insonlar futbolkalarga rasm tushirilgan yoki Xitoydan brasletlar bilan shug'ullanishadi. E'tibor berishmaydiki, mijoz ularga 1000 rublga keladi. Ular esa har bir mijozdan 200 rubldan foyda olishadi. Ajoyib biznes, lekin oxir voy. Iqtisodiyizga mos kelishi deganda men shuni nazarda tutgandim. Mijozga sarflangan pul mijozdan olinadigan foydadan kamroq bo'lishi degani. Sizga
biznes bilan shug'ullanayotgan insonlar bilan shug'ullanishingizni maslahat berardim. Ulardan o'rtacha oldi-sotdi foyda miqdori haqida so'ragan bo'lardim. Ular agar siz tajribasiz bo'lsangiz, ko'p miqdordagi buyurtmalar oqimini boshqara olmasangiz, kichik miqdordagi foydalar usulidan bormang. 6-chi qoida qaytuvchi mijozlar, ya'ni bitta mijozdan ko'p marotaba foydalanish degani. Agarda sizda mijozlardan bir marta emas, ko'p marotaba foyda olish imkoniyati bo'lsa, unda bu siz uchun juda zo'r degani. Masalan, sartaroshlik xizmati yoki boshqa xizmatlar. Optim xaridlar bu juda zo'r degani. Unda siz mijozlarni ancha qimmatroqqa xarid qilsangiz ham bo'ladi. Nimagaki mijoz qayta xaridlari orqali foyda keltirishi mumkin. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab olasiz.